bu qo'shimcha bir foyda. Mabodo qoldirilgan namozlar bo'lsa, qazo qilingan namozlar bo'lsa, siz uni qazosini o'qib beryapsiz. Qazo namoz o'qilganda savob bo'lmaydi, ammo o'qidi degan soqitlik bo'ladi. Va bu banda uchun katta mukofot. Chunki bir vaqt o'qilmay qolgan namozga 80 ming yil dozaxning azobi bo'ladi. Uning eng yengili tavondan o't qo'yadilar, miya qaynaydi. Alloh asrasin. Bir vaqt namoz uchun. Shuning uchun imkon boricha eng birinchi farz namozlarda qazosini qaytaraylik. Chunki Alloh undan so'raydi. Zimmasida farzdan qazosi bo'lgan odam nafil namoz o'qimasin deydi ba'zi ulamolar. Unga avlo bo'ladi qazosini o'qishlik. Faqat shu qazoni o'qigandan keyin bir narsaga e'tibor qilishimiz kerakki, masalan, bomdod namozining 2 rakat farzini qazosini o'qiganimizdan keyin o'sha namozni qazo qilganimiz uchun alohida tavba qilib qo'yishimiz kerak. Parvardigor subhanahu va taolodan bu qazo namozimizni qabul qilishni so'rashdan tashqari uni qazo qilganimiz uchun, chunki u gunoh bo'lgan. Namozni o'z vaqtida o'qimaslik gunoh bo'ladi. Gunohi kabira bo'ladi. Katta gunoh bo'ladi. Bunga astoydil tavba lozim. Har qazo namozingizning so'ngida Alloh subhanahu va taologa o'sha ish uchun astoydil tavba qilib qo'ying birodarlar. Astoydil tavba. Bu bir azbaroyi foyda sifatida aytildi.